sovchilikdan keyin kelinlikka nomzod ham kuyovlikka nomzod ham surishtirib bo'lindi sifatlari dinu diyonati odob axloqlari va odamgarchiligi o'rganildi ana shu ma'lumotlarga qarab oila qurishga niyat qilinadi ammo mazkur so'rab surishtirishdan keyin bevosita fotiha o'qib to'y boshlab yuborilaveradimi kelinlikka va kuyovlikka nomzodlar to'ydan oldin bir birlarini ko'rishlari gunoh hisoblanadimi yoki yo'qmi yoki ba'zi birovlar aytganidek yoshlar bir ikki yil birga yurib bir birini sinab ko'rishlari kerakmi islomda yuqoridagi ikki uslub ham noto'g'ri hisoblanadi bir birini ko'rmasdan oila qurish yaxshi emas bir birini ko'rmagan kishilar yuz ko'rishganlarida bir birlariga yoqmay qolishlari ham mumkin ikkinchidan sifatlari surishtirilganda boshqa odam ko'rsatilib nikohga boshqasini olib kelish xavfi ham bor boshqa odamning suratini ko'rsatib tamoman o'ziga kishini nikohlamoqchi bo'lganlar ham topiladi shuning uchun oila qurmoqchi bo'lgan ikki taraf nikohdan avval bir birini ko'rishgani ma'qul lekin bu ko'pchilik orasida keng tarqalgan oila qurmoqchi bo'lgan yoshlar 1-2 yil sinashib keyin nikohdan o'tishlari kerak degan gaplarni tasdiqlash emas mazkur qo'shtirnoq ichidagi sinash davri qanchalik uzoq davom etmasin har ikki tomon ham maqsaddagi sinovga erisha olmasligini tajriba isbot qilmoqda sinashib turmush qurganlarning oilasi tezroq va ko'proq buzilishini hamma ko'rib bilib turibdi chunki har ikki taraf ham sinash davrida o'z kamchiliklarini berkitishga o'zida yo'q fazilatlarni ham bor qilib ko'rsatishga jon jahdi bilan urinadi oqibatda ikki tomon ham bir birini aldaydi bir biriga farishta bo'lib ko'rinadi lekin qalbakilik umr bo'yi davom etishi mumkin emas nikohdan keyin ikki tomon ham tezda o'zining haqiqiy basharasini ochadi so'ngra kelishmovchiliklar chiqadi va oila buziladi faqat sinash davridagi harom xarish yurish gunoh ba'zi hollarda zino zinodan otgan farzandlar qoladi xolos shuning uchun ham islomda bu ishga ruxsat berilmaydi so'rab surishtirsin shariat belgilab bergan doirada ko'rib o'rgansin shuning o'zi yetarli bo'ladi bu masalaga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning o'zlari qiziqtirganlar tavsiya qilganlar shuning uchun ham barcha hadis kitoblarimizda va ko'pgina fiq kitoblarimizda sovchilik paytida bir birini ko'rish haqida alohida boblar bor albatta bu vaziyatda faqat ko'rish haqida gap ketmaydi balki bugungi kun ta'biri bilan aytadigan bo'lsak sovchilik paytida kuyovlikka va kelinlikka nomzod shaxslarning huquq va odoblari haqida so'z boradi birinchi kuyovlikka nomzodning huquq va odoblari sovchilik nikoh emas shuning uchun ham sovchilik qilayotgan kuyovlikka nomzod shaxs kelinlikka nomzodga nisbatan begona va nomahram sifatida qoladi bu paytda ushbu holatni zinhor unutmaslik zarur ushbu muhim omilni hisobga olgan holda kuyovlikka nomzodning huquq va odoblari quyidagilardan iborat 1. kuyovlikka nomzod kelinlikka nomzod bilan uchrashib unga nazar solishga haqli qoli abu xurayra rozalohu anhu tu nabi sollollohu alayhi vasallam فأخبره أنه تزوج امرأة من الأنصار فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنظرت إليها؟ قال لا قال فاذهب فانظر إليها فإن في أعين الأنصار شيئا رواه مسلم والنسائي أبو هريرة رضي الله عنه أيتده nabiy sallallohu alayhi va sallam huzurlarida edim bir kishi o'z zotning oldilariga kelib ansoriylardan bir ayolga uylanmoqchi ekanligining xabarini berdi shunda rasululloh sallallohu alayhi va sallam unga nazar soldingmi dedilar yo'q dedi u bor unga nazar sol ansoriylarning ko'zlarida bir narsasi bo'ladi dedilar muslim va nasaiy rivoyat qilganlar bu hadisi sharifda uylanmoqchi bo'lgan odam o'zining bo'lajak umr yo'ldoshiga nazar solishi hatto ko'zidagi farqni anglashi ham joizligi bayon qilinmoqda hamda uylanuvchiga shunga o'xshash maslahatlar berish joizligi bilinmoqda anjobiin anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا خطب أحدكم المرأة فإن استطاع أن ينظر إلى ما يدعوه إلى نكاحها فليفعل رواه أبو داود والشافعي والحاكم جابر رضي الله عنه رواية قرنده نبي صلى الله عليه وسلم ددرر biror birortangiz biror ayolga sovchi qo'ymoqchi bo'lsa yu uni nikohiga chorlovchi narsaga nazar solishga qodir bo'lsa shuni qilsin abu dovud shofiiy va hokim rivoyat qilganlar demak uylanishdan oldin o'zining bo'lajak umr yo'ldoshiga nazar solish joiz ekan boshqa hadislarda sahobalarning o'zlari uylanmoqchi bo'lgan qizlarga sunnatga amal qilgan holda qanday nazar solganliklari uni yoqtirib so'ngra uylanganliklari haqida so'z ketgan anil anhu faqola nabiyu sollalohu alayhi vasallam untur ilayha mo'ira roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi u kishi bir ayolga sovchi qo'ymoqchi bo'lganida nabiy sollallohu alayhi vasallam unga nazar sol chunki bu orangizni bardavom qilish uchun kerakdir dedilar nasaiy va termiziy rivoyat qilganlar demak shariatda bo'lajak umr yo'ldoshiga nazar solishga ijozat berishning hikmati bir birini yoqtirib munosib ko'rsa ko'ngli tortsa keyin turmush qurishga o'tishi uchundir lekin bunday shakldagi nazar solishning bir birini ko'rishning ham o'ziga yarasha odoblari bor avvalo mazkur ko'rish unashtirilishdan avval bo'ladi shuning uchun bu ishda işte juda ham ehtiyot bo'lish zarur ko'rish oqibatida turli tuman gap so'zlar tarqalmasligi kerak hatto bir birini o'ziga mos emas deb topilganda ham yoqmay qolgan tarafni sha'niga tegadigan gap so'zlar tarqab xafa qiladigan ish bo'lmasligi lozim ushbu ko'rishdan keyin ma'qul topilsa unashtirilishi bo'lmasa gap so'zsiz qolaverishi kerak ikkinchidan mazkur ko'rishish tanishishning ba'zi nozik taraflari vakil vositasi yoki shaxsiy ishtirok bilan bo'lishi mumkin imom ahmad tabaroniy hokim va bayhaqiylar hazrati anas roziyallohu anhudan rivoyat qilgan hadisda aytiladi nabiy sollallohu alayhi vasallam umu sulayimni o'zlari uchun bir ayolni ko'rib kelishga yuborganlar va tovoni ustidagi payiga qara va bo'ynini ikki tomonini hidlab ko'r deganlar bu kabi narsalarni albatta ayol kishi qila olishi mumkin xolos shuningdek kelinlikka nomzod kuyovni ko'rish uni yaqinroqdan tanish uchun o'z vakilini yuborishi mumkin oila qurish niyatidagi kishilar bevosita bir birlari bilan ko'rishishlari shariat hukmiga binoan o'tishi kerak o'zlari xilvatda yolg'iz qolishlari mumkin emas mahramlardan biror kishi ular bilan birga bo'lishi shart yigit qizning yuziga ikki qo'liga nazar solsa bo'ladi hanafiy mazhabida qadamiga ham deyilgan yuz jamolning oynasi undan kishining chiroyi haqida to'liq xulosa chiqarib olish mumkin qo'ldan esa badanning boshqa qismlari haqida misol uchun oriq semizlik kabi holatlar to'g'risida xulosa chiqarib olinadi harakati yurish turishi qaddi qomati haqida shunday ham tasavvur olsa bo'laveradi ikkinchi kuyovlikka nomzod kelinlikka nomzod bilan muloqot qilib suhbatlashishga haqli albatta mazkur muloqot va suhbat davomida islomiy odob va hayo qoidalariga rioya qilinishi shart uchinchi كَيَوْلِكَ كان كَلِلِكَ كانومزات بل أشراش كندا صوغ برشكا حقل عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال تهادوا فإن الهدية تذهب وحر الصدر رواه البخاري والترمذي أبو هريرة رضي الله عنه روايات قنادة Nabi sallallohu alayhi va sallam o'zaro hadiya beringlar chunki hadiya ko'ngildagi g'ashlikni ketkazadi dedilar buxoriy va termiziy rivoyat qilganlar Dar haqiqat hadiya oldi berdisi kishilar orasidagi turli ko'ngil g'ashliklarni ko'taradi Biroq boshqa bir kishiga ko'nglida hikdu hasadni bo'lmaganidagina hadiya beradi Hadiya olgan taraf esa agar ko'nglida ba'zi bir narsalar bo'lsa ham chiqarib yuboradi bu yerda hadiyaning katta qiymatga ega bo'lishi shart emas ikkinchi kelinlikka nomzodning huquq va odoblari kelinlikka nomzod shaxsning ham o'ziga yarasha huquqlari va odoblari mavjud avvalo kelinlikka nomzod shaxs o'zini xushro'y ko'rsatish uchun zinatlanishga haqli ulamolarimiz bunga misol qilib subayha bin tahoris roziyallohu anhoning hadisini keltirishadi unda qachonki nifosdan poklanganida sovchilar uchun ziynatlandi degan jumla bor boshqa bir rivoyatda surma surtib hinno qo'yib tayyorlandi deyilgan ikkinchidan kelinlikka nomzod shaxs kuyovlikka nomzodni ko'rishga haqli rasululloh sollallohu alayhi vasallamning mug'ira roziyallohu anhuning hadisidagi unga nazar sol chunki bunday qilish ikkingiz orangizda bardavomlikka kerakdir deganlari kelinlikka nomzodga ham tegishli uchinchidan kelinlikka nomzod shaxs kuyovlikka nomzod bilan suhbatlashishga haqli bu tabiiy holat ko'rishgandan keyin oila qurish niyati bo'lgandan keyin o'rtada suhbat bo'lishi turgan gap to'rtinchidan kelinlikka nomzod shaxs muayyan erkakni yoqtirish va unga nikohlanish istagini bildirishga haqli qolat ummu salamata waladad, subayatul aslamiyatu bada shahrin شاب فقال الشيخ لم تحلي بعد وكان أهلها غيبا ورجى إذا جاء أهلها أن يؤثروه بها فجاءت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال قد حللت فانكحي من شئت رواه مالك أم سلمة أتدرر صبيها أسلمية erining vafotidan yarim oy o'tib tug'di unga ikki kishi sovchi qo'ydi ulardan biri yosh boshqasi qari edi u yoshiga moyil bo'ldi chol hali halol bo'lganing yo'q dedi ayolning ahli g'oyib edi chol ayolning ahli kelganda uni o'ziga berilishlaridan umidvor bo'ldi ayol rasululloh sallallohu alayhi vasallamning huzurlariga bordi bas u zot sen halol bo'lding kimni istasang o'shanga nikohlan dedilar Malik rivoyat qilgan uchinchi ikki taraf rioya qilishi lozim narsalar kelinlik va kuyovlikka nomzodlar nikohdan oldingi uchrashuv va boshqa munosabatlarda rioya qilishlari lozim bo'lgan narsalar quyidagilardan iborat birinchi ikkovlari bir birlariga nomahram ekanliklarini unutmasliklari zarur chunki asli mahram bo'lmagan ikki jinsdagi shaxsning nikohdan boshqa narsa mahram qila olmaydi jumladan sovchilik qilish va unashtirish ham ikkinchi ikkovlari uchrashmoqchi bo'lsalar faqat mahramlarning ishtirokida uchrashishlari shart 3 uchinchi ikkovlari uchrashganda qo'l berib ko'rishishlari mutlaqo mumkin emas 4 to'rtinchi nikohdan oldin ikkovlari xoli qolishlari mutlaqo mumkin emas